Dil Chahta Hay filmi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Bu filmning haqiqiy nomi Dil Olg'a Chorlaydi bo'lib, O'zbekiston telekanalida Orzumand Yuraklar, Yoshlar telekanalida esa Muhabbatga Oshno Qalblar nomlari bilan tarjima qilingan. 2001-yil 10-avgustda ishlab chiqarilgan. Davomiyligi 177 daqiqa. Hindiston va Avstraliyada suratga olingan. Film uchun 7 qo'shiq yaratilgan. Qo'shiqlarni Udit Narayan, Sonu Nigam, Kekey, Alka Yagnik, Shan, Shirini Vas, Karalisa Montero, Kavita Krishnamurti, Clinton Kerejo, Harvey va Mahadevan kuylagan. Komediya va drama yo'nalishidagi mazkur film byudjeti 1 million dollar. Bu hozirgi o'lchovlar bo'yicha taxminan 20 million dollar deganim. Kartina turli tadbirlarda eng yaxshi film, eng yaxshi rejissyor, eng yaxshi bastakor, eng yaxshi aktyor, eng yaxshi ikkinchi darajali aktyor, eng yaxshi komediyachi va hokazo nominatsiyalarda g'olib bo'lgan. Abhishek Bachchanning Rajobidan keyin Akash Malhotra roli Amirxonga tekkan. Aktyor film vaqtida 35 yoshda bo'lgan va uni Sanjar Sadullayev o'zbekcha gapirtirgan. Uning ikkinchi rafiqasi Kiran Rao ham bir zumlik rolda chiqqan. Ritik Roshanning Red javobidan so'ng Siddhart roli Akshay Khannaga nasib etgan. Aktyor u vaqtlarda 25 yoshda edi va qizig'i filmdagi partnyori Dimple Kapadiya turmushga chiqqanda hali Akshay Khanna tug'ilmagan edi. Saif Alixon Samir Mulchandani rolini ijro etgan va o'shanda 30 yoshda bo'lgan. Aktyorga Elbek Mirzohidov ovoz bergan. Reja bo'yicha Rohit rolini Chandrachur Singh o'ynashi kerak edi va bu kichik rol Ayub Xonga nasib etgan. Shalini rolini Priti Zinta o'ynagan va u paytlarda 25 yoshda bo'lgan. Bu Farxon Axtarning dastlabki rejissyorlik ishi edi va keyingi Maqsad filmiga ham Priti Zintani taklif qilgan. Isha Koppikarning rad javobi tufayli Puja roli Sonali Kulkarniga berilgan. Aktrisa o'shanda 26 yoshda bo'lgan. Rajat Kapur, Suchitra Pillai, Suhasini Mulay, Ahmadxon kichik rollarga ega.